Anchadan beri video ham chiqarmay qo'ydi. O'zi ora-shirada qo'yyapman, ko'p video qo'ymayapman. Obuna bo'lib, like bosib qo'ysanglar, kommentariy yozsanglar, обязательно video olaman. Men qaranglar jigarlar. Menda video olish uchun maqsad bo'lishi kerak. Birinchi o'rindagi maqsadim to'g'ri, shartnoma olish. Lekin undan tashqari ham maqsad bo'lishi kerak-da. Men bu yerga mana Telegram kanalim tavsiya beraman. Esonboyev PUBG deb yozsanglar chiqadi уже mana. Osoncha, qiyin emas yozish ham. Yozasizlar, kirasizlar. Mana bu yerda xullas onangni internet qachon ishlaydi endi? Заебал qilib. Короче-da. Jigarlar, o'sha mening Telegram kanalim Esonboyev PUBG deb yozsanglar chiqadi. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Har kuni promokodlar tashlayman jigarlar. Olayotganlar ham bor. Men bu yerda adashmasam. Xuddi shu promokodni kanalga ham tashlaganman jigarlar. Faqat kechroq tashaladi promokodlar. Mana shunaqa 11:30, 10, 11:30 shunaqa atroflarda tashaladi. Keyin jigarlar qaranglar. Sizlardan iltimos qilib qolaman. Shartnoma olish uchun juda ko'p narsa kerak emas. Ekan like ko'proq yig'ish kerak, like. Like bossanglar, sizlar jigarlar tezroq shartnoma oladi. Va shartnoma olsangiz, sizlarga нормальный konkursmi, bir har xil o'yinlar qilib beraman. Keyin undan tashqari sizlarga va'da qilib qo'yganman, 8100 o'ynaymiz. Undan tashqari 99 talik promokodlar har kuni tashlab boraman o'shani, har kuni. Eng kami yo'q deganda 10 ta akkauntga ishlaydigan promokod tashlayman. 2 ta, 3 ta qilib tashlayman. Like bosinglar, like, jigarlar, like. Просто ko'rib qo'ysanglar u bo'lmaydi. Unda jigarlar. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Iloji bo'lsa tarqatinglar, rekka yuboringlar. Butun dunyo tanisin bizni. Like bosinglar, like. Yana bitta akkauntimizda ham promokod bor hali, jigarlar, uni ham ochamiz. 897 minus. Xo'sh, bizda nechta balans bo'ladi hozir? 58 ekan. Bu pastda ham ko'tarish niyat bor edi. Sakura ochamiz, давайте. Men bu yerga qo'yib olay, xalaqit bermasin. Sakurani kichik hap, o'rtacha hapda ochib ko'ramiz. Connect go bitta. Sakura ham bilasizlar, tez bergan menga. Faqat yuqori haftada 16 bilet statik bermaysan. 85. Ну mayli. Hop, endi bitta yuqori hapda ochib ko'ramiz. Qaranglar, kichik hap qilasizlar. Bitta ikkita bosasizlar, undan bundan undan bundan qilib. Bitta bosasizlar, короче. Заебал qildi boru, заебал. Mana bularni bosasizlar bitta ikkita. Keyin сразу yuqori hapga o'tkazasizlar. Mana keyin mana bir chetkani 1 2 3 4. Sizlarda o'xshab qolishi mumkin. O'shaning uchun qilib ko'ringlar taktika, agar o'xshab qolsa kommentariyaga Esonboyev nomer 1, короче, meni maqtab tashlaysizlar. Menda o'xshamadi. Sizlarda o'xshab qolsa agar qilib ko'ringlar bitta taktika. Sizlarga men taktika berib qo'ydim. Xo'sh, keysga o'tamiz. Keys 2dan 40 talik keys bor edi, adashmasam Apex, Minecraft o'shalarning oldida. Xo'sh, 40 talik keys. Mana Fortnite. Keys 2 ham atak нормальный beradi. Ochib ko'rsanglar bilasizlar. Berma, olma yedirsa pizdец yediradi. Keyslar ham har xilda, bir xil keysda o'zi yo'q. Aytdim, 25. Мусор-da bu. Просто мусор. Endi 25 taga qanaqa keys ochsam bo'ladi? Keys 2ga, keysga yaqinlashmayman hozir. 25 dona balansimiz qoldi bu akkauntda. Taka yana bitta akkauntda ham bor. Har kuni Telegram kanalida promokod tashlayman jigarlar. Endi bu yog'iga xudo xolasa tashlayman. Har kuni ham tashlolmayapman, chunki jigarlar, to'g'risini man sizlarga реально aytsam, animega berilib ketdim. Anime degan narsa juda bir пидарас narsa. O'z domiga tortib ketdim endi. Voy, itni bolasi. Cho to'xtamaysan 163. Qaranglar jigarlar, bu mana shuni ko'ramiz. Upgrade ko'ramiz. 307.001 tikib 307 0% shans. Ахуеть. Mana buni qaranglar-da, jigarlar, 005 tikib 1000. Ахуеть. Jigarlar bu ha bo'ldi. 450 qo'yamiz, 450 ga. Mana shu digilga qo'yaylik. Yo, mana bu ultimateli narsa. Давайте qani. Ya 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 ya, umuman shans yo'q, umuman. Umuman o'xshamadi. Endi necha balansimiz qoldi hozir? Ko'rib olaylik-da bitta. 0.84 ekan. 0.84 ni 8400 ga qo'yamiz. Может, o'xshab qolar balkim. 8400. O'xshab qolsa bitta obunachimga 100%, 100%. Bitta nima deydi? Ha, 1600 ta UC tashlab beraman. O'xshasa 1600 UC. Yo'q, xato. Hop, ikkinchi akkauntga o'tib olamiz. Telegram kanalimdan daxuya promokod tashladim o'zi ham bugun jigarlar, mana buni qarang. Mana bu yerda olganlar ham bor, mana 99 talik olganman. Qo'y, afsonasi shunaqa omadli promokodlar. Qanday nakrutka, qaysidir harom nakrutka urgan. Qo'ling singur it. Ba'zida nakrutka ursa ham xursand bo'laman. Hozir emas-da. O'zim ba'zida o'zim man Telegram kanalimda borlar biladi. Nakrutka urib bo'lsa ham bosinglar deyman. O'sha paytda bosinglar. Balkim rostmi? O'ylantirib qo'ydi hozir. Qanday qilib 300 ta просмотр, 386 ta. O'zi 137 ta obunachi bo'lsa, 200 tadan 137 ta qoldi. Kamiga reaksiya ham daxoy. Ha, похуй. Mana shu atrofda bitta keys bor. Promokod olib qo'yganman. Qani? Jojo yo pachta bo'lishi kerak-da u. Yo hali akkauntga kirmadimi? Yo'q, hali akkauntga kirmabdi. Akkauntga tez-tez kirsa, блядь. Odamni siqmasdan. Qaranglar-da, narigi akkauntimda ko'rdinglar, 9700 bo'lpas kerak edi. Anaqa nima deydi? 26 bo'lpas bo'lish uchun. A bunda 33 bo'lpas bo'lish uchun 7100 kerak просто. Ахуеть. Jigarlar, men bu akkaunt o'zi meniki emas-da. Bitta bratanniki. Menga kirgizib bergan, promokod olib turasan, xohlaganing, xullas senga ishlatib turasan degan. Qani u keys? Qaysi keysga oldim men? Mana bu yerda yo'q. Qaysi keysga promokod edi? Altushga ham emas. Ya tavba. Nechtalik keys edi u? 99 talik edi menimcha-chi. Qaysi Qaysi keysligini o'zim ham ko'rmadim. Chunki men boshqacha anaqadan qilib olaman-da. Qani u PUBG'dami? PUBG'da ham qarab ko'ramiz. Atag lekin jigarlar promokod bor 100%. Yani promokodi yo'q bizni aldayapti deb o'ylamanglar. Endi promokod olding dedi-da bu harom. Harom. PUBG'da qanaqa keysga bo'lishi mumkin endi u promokod? Yo'q, ularga emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Jigarlar nimasi bu biling? Qaysi keysga olganman men promokod? Men promokodim qani? Yetimchalar. Men promokodimni berish. Yo'q, jigarlar, lekin реально promokod bor bu akkauntda. Olib qo'yganman men. Просто hozir harom dishini qilyapti bu. Yo'q, ochmaganman hamda. Qaysi keys edi? Koy Legend. Mana shu koyga bo'lishi kerak. Yo'q. U koyga narigisini oldim, koy. Ochdim, to'g'ri. Lekin mana bu yerda ham yo'q-da. Bo'lsa mana shu atrofda ham bo'lishi kerak edi. Qizib ham ketdi telefon asabiylashib. Qani endi u harom keys? Men promokodimni berishmaydi. Baqir-chaqir qilaveraman, vahima qilaveraman, uni aytib ber. Ha, mana, mana, mana. Ha, endi qarg'ab olmoqchi edim, endi qarg'ab. 2 marta o'tdim, mana shu yerdan ko'rmadim. G'alay. Ko'r. Bu keys pizdes. Mana buni qaranglar, faqat mana eng kami 800 mif tushsa xursand bo'laverasizlar. Voy, блядь. Voy, itni bolasi. Yedim, shunchalik ham ko't bo'ladimi bu? Qanday shu 75 ga to'xtamasdan o'tib ketdi. Voy, pidaras. Atak PUBG'da ham shans kamaytida 20 bo'lish kerak bu akkauntda menimcha. Adashmayotgan bo'lsam agar Zaybal shu Yandex brauzeridan dropga kirgim kelmaydi. Juda bir qotiydi, harib. Harom. Mana 20 bor ekan. Tag jigarlar. Endi qaysi keys? Mana bu upal degan, yiqilgan degan keysni ochamiz. O'rtacha hab, yuqori hab. Qani ketdik. Kattaroqlardan ber. Ko'd. Lekin shartnoma olsak, tezroq shartnoma olsak to'g'riroq yaxshi bo'lardi. Like bosinglar, like jigarlar. Обязательно like bosish esdan chiqmasin. Hozir shartnoma olgunimizcha где-то bir 700 ta bo'lib qolsa, 700 ta obunachim hammasiga 60 yuzdan beraman. So'zim so'z, mana shu yerda xohlasanglar video qilib olinglar, nima qilsanglar qilinglar, lekin men mana garantiya berib aytaman. Shartnoma olgan payt, shartnoma olgan kunimiz, olgan kunimiz demaydi. Shartnoma olganimizdan 2 kun keyin deydi. Shartnoma olganimizdan 2 kun keyin hamma obunachilar Telegramdagi hamma obunachilar menga yozsa, Telegramdan lichkamni qo'yib qo'yganman. O'sha yerdan yozsa, hammasiga 60 UC'dan beraman, hammasiga. Nechta odam yozsa hammasiga. 22. Atak bo'laveradi. O'tganda AWP yutgan 88. 88 emas edi u menimcha, shuncha o'tmadi. U o'nayning, mana shu Kibertrakdan ochish niyatim bor edi. Aniq Kibertrakdan ochaman, Xudo xohlasa. Girib jigarlar. Girib. Juda odamni ezadigan vaziyat. Tovuq. Qani? Tovuq. Tovuq ko'riksa. Qaranglar jigarlar, men shunchadan beri harakat qilaman. Shunchadan beri sizlar uchun video qo'yib, UC'lar tarqatganman. Har xil o'yinlar qilib berganman. Ko'plab. Lekin haligacha shartnoma olmaganman. Nimaga? Wow, mana. Past ekanmi? Chotki. Nice, endi orqa qilamiz. Internet Yo'q, men bo'pti. Ochmadim lekin men. Shu 49 talikdan bitta. Ko'nglim nimanidir sezyapti-da, shu 49 talikda ko'nglim bor-da deb boshlab qolay. Может berib qolar. Shartnoma olsang shuni ham может berib qolar, bu degan narsalar bo'lmasdan. 416 dan o'tib ketdi. Narxi ham 416. Nomi ham menimcha 416 bo'lsa kerak. Блядь. Nima bo'lyapti? Zaryadka yo'q paytda shunchalik ham qat'iydimi? Da, bu ham 416. Qaranglar, 55 talik bitta legendarniy keys bor. Juda yomon ko'radigan legendarniy keysim. Jeki va Robi. Ana shundan ochamiz. Poxoy. Ana shundan ochamiz. Hozir qaranglarda, uyqum keldi desam yolg'on gapirganman. Uyqum kelmadi degan bo'lsam ham yolg'on gapirganman. Nima deyishni bilmayapman. Keyin jigarlar, shu videoni shu yerga ko'rgan bo'lsanglar like bosib qo'yinglar. Keyin yana bitta iltimosim bor edi sizlarga. Jigarlar, bitta hint o'zinglar tushungan bo'lsanglar kerak. Ko'proq qilib aytmay qo'yaylik. Bitta anime nomini bilsanglar yozib qoldiringlar. Buyna 94 o'tamaysanmi yo'q? Men masalan hozir hint animelarda qaysilarni ko'rganman? Zanjirlangan qo'l, keyin omadsiz qayta tug'ilishi, davolovchi qahramon, ikkimiz yolg'iz. Shularni ko'ribman. Shularni ko'rgan ekan. Shundan boshqa yana ham yaxshirog'i bo'lsa, undan ham yaxshi bo'lardi. Atak minusga emas, foydaga bo'lardi. Undan ham yaxshiroqlari bo'lsa yozib qoldiringlar. Men bular yoqmadi menga, короче. To'g'ri, hammasi ham ja yomon emas, yaxshilari ham bor. Lekin menga eng yoqqani mana bu davolovchi qahramon. Buni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Короче, jigarlar, like bosmasanglar bo'lmaydi. Bu dropga men заявка tashladim. Shartnoma Qilmoqchiman, короче, shunaqa. Yana bir marta заявка tashladim. Заявка ni ko'rib chiqquncha sizlar layk bosib, biznes aktiv qilib bersanglar, shartnoma qabul qiladi. Men bilan shartnoma tuzadi. Keyin men ham xursand, sizlar ham xursand yuraveramiz. Buyini ama. Uzr, uzr so'kinganim uchun. Lekin majbur qiladi-da bu haromilar. Nima qilay axir? Nima qilay axir? Qizib ketsa menga nima? Qizib ketsa menga nima? Menga ishlab ber, bo'ldi. И короче, jigarlar, 10 11 ta balans qoldi o'zi. Hammanglarga xayr, jigarlar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar, layk bosinglar обязательно, layk, дохуя layk bosinglar. Kommentariy yozmasanglar ham layk bosib qo'yinglar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, bo'pti.